assalomu alaykum azizlar kanalimga xush kelibsiz deyman sizlarga sog'lik salomatlik tilagan holda bugungi videoimizni boshlaymiz bugungi videoimizda toshkentdan istanbulga iyun oyi uchun eng arzon bilet narxlari haqida sizlarga qo'limdan kelgancha ma'lumot berib beri, o'tishga harakat qilaman siz albatta tillo brat kanalini kuzatib bormoqdasiz kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lishni like, layk bosishni va komentariya qismida o'z fikringizni yozib qoldirishni unutmang do'stlar qani unday bo'lsa sizlarga bilet narxlarini birma bir tanishtirib o'tishni boshlayman do'stlar birinchi iyunga ge... birinchi iyunga to'g'ridan to'g'ri doğru yani, uchish turk havo yo'llaridan bilet narxi uch million besh yuz sakson ming so'mni tashkil etmoqda bu uch million besh yuz sakson ming so'mni ichiga sakkiz kilogramm ruchnoy сумка o'ttiz besh kilogramm багажный сумкаni o'z ichiga oladi albatta uchish vaqti besh soatu yigirma daqiqani tashkil etmoqda yana birinchi iyunga o'zbekiston havo yo'llaridan to'g'ridan to'g'ri uchish reyslari amalga oshirilmoqda bu ham sakkiz kilogram ruchnoy bagajnik o'ttiz besh kilogramm bagaj, багаж багажнikni o'z ichiga oladi albatta bilet narxiga keladigan bo'lsak 5 million ikki yuz so'mni tashkil etmoqda xabaringlar bo'lsa kerak o'zbekiston havo yo'llari turk havo yo'llariga nisbatan va boshqa havo yo'llariga nisbatan bilet narxlari ancha qimmat bo'ladi shuning uchun bilet olayotganinglarda turk havo yo'llari yoki pegasus yoki eng arzon havo yo'llaridan olishni tavsiya qilaman sizlarga yana 3 iyunga farg'onadan vodiydan ya'ni istanbulga to'g'ridan to'g'ri uchish reysi bor o'zbekiston havo yo'llaridan amalga oshiriladi bilet narxiga keladigan bo'lsak bilet narxi to'rt million uch yuz to'qson yetti ming so'mni tashkil etmoqda albatta buni ichiga sakkiz kilogram ruchnoy bagajnik o'ttiz besh kilogramm багаж bəqaj, багажнiкni o'z ichiga oladi do'stlar tillo aka eng arzon bilet narxlaridan tanishtirib o'ting deydiganlarga yana vodiydan farg'onadan yana yigirma to'rtinchi iyunga bor ekan yigirma to'rtinchi iyunga bu ham o'zbekiston havo yo'llari sakkiz kilogramm ручной багажник o'ttiz besh kilogramm bagaj bagajnikni o'z ichiga oladi bilet narxiga keladigan bo'lsak bilet narxi uch million so'mni tashkil etmoqda do'stlar albatta to'g'ridan to'g'ri uchish bu farg'onadan pramoy istanbul aeroportiga qo'nib tushadi do'stlar uchish vaqti 5 soatu 20 daqiqani tashkil etmoqda yana eng arzon eng arzon пересадкаli eng arzon bilet narxini sizlarga tanishtirib o'taman ma'lumotini berib o'taman albatta yigirma to'rtinchi iyunga bilet narxi judayam arzon bu faqat peresatkali bo'ladi bilet narxi bir million olti yuz o'n to'rt ming so'mni tashkil etmoqda do'stlar peresatkasi qanday bo'ladi uchish vaqti uchish vaqti yigirma soatu yigirma uchish vaqti yigirma soatu yigirma daqiqani tashkil etmoqda ya'ni общий şey peresatkalar bilan birga e, toshkentdan abu dabiga abu dabidan anqaraga anqaradan istanbul sabiha go'kchin aeroportiga qo'nib tushadi do'stlar albatta bu пересадка li bo'ladi bunda faqat ручной багажныйni o'z ichiga oladi Bagaj багажный ololmaysizlar ручноy bагажныйda ham 8 kilogramm yuk olishga ruxsat etilgan do'stlar shuning uchun bu bilet narxi 1 million olti yuz o'n to'rt ming so'mni tashkil etmoqda eng arzoni ya'ni iyun oyini eng arzon bilet narxi 1 million olti yuz o'n to'rt ming so'm do'stlar bu faqat shu aytganimdek пересадкаli bo'ladi пересадкаda yigirma soatu 20 minut ıı, uchish vaqt hisoblanadi bundan tashqari ya'ni пересадка ya'ni axtarmay yopayotganinlarda uch to'rt soat ya'ni ajdaniyasi bo'lishi mumkin do'stlar bu faqat yigirma soatu yigirma daqiqa samolyotda uchishni o'zi bo'ladi do'stlar uchishni o'zi bo'ladi toshkentdan abu dabiga abu dabidan anqaraga anqaradan istanbul sabi ko'kching aeroportiga qo'nib tushishinglarni o'zi yigirma soatu yigirma daqiqani tashkil etadi do'stlar albatta biletni to'g'ridan e, to'g'ri doğru, uchadigan bo'lsanglar turk havo yo'llaridan olishinglarni tavsiya qilaman yo'q biz o'zimizni milliy havo yo'llarimizda ketamiz desanglar o'zbekiston havo yo'llarini olishilarni tavsiya qilaman albatta do'stlar e, hammamizga eng arzon bilet kerak bo'ladi mana o'zbekistondan o'zbekiston so'miga bir million olti yuz o'n to'rt ming so'mga ham bilet bor besh million ikki yuz o'n uch ming so'mga ham bilet bor 3 million 580 yuz sakson so'mga ham biletlar bor do'stlar bemalol olib ketsanglar bo'ladi xohlaganlar toshkentdan xohlaganlar vodiydan farg'onadan bemalol olib uchishinglar mumkin bo'ladi albatta biletni qimmat olib qo'ymaslikni sizlarga tavsiya qilaman ushbu kanalni kuzatib borsanglar bemalol bilet narxlari haqida ancha ma'lumotga ega bo'lasizlar agarda hammada hozir plastik karta bo'lib ketdi uzcard humo viza kartlari bo'lib ketdi bemalol plastik kartalardan o'zinglar bilet sotib olsanglar e, aviakassalarga nisbatan ikki yuz ming so'm uch yuz ming so'm arzonga bilet sotib olgan bo'lasizlar do'stlar bir qator e, aviakassalarni ham so'rab surishtirib va albatta internet tarmoqlari orqali bilet sotib e, ketishingiz mumkin bo'ladi do'stlar bemalol qo'rqmasdan o'zingizni plastik kartangiz bo'ladigan bo'lsa plastik kartangiz orqali shunday oson ism familiyangizni kiritasiz plastik kartangiz nomerlarini qachon oxirgi marta qo'llanilgan tarixlarini kirib turib bemalol biletni sotib bron qilib qo'yishingiz mumkin bo'ladi elektronniy bilet hisoblanadi shunday aeroportga kirasiz aeroportga kirib o'zini maxsus apparatlari bor apparatlardan bilet qog'ozingizni olib olishingiz mumkin bo'ladi bunday ma'lumotlarga ega bo'lmasanglar do'stlar shunday borasizlarda o'zi aeroportga kirsanglar shu yerdagi maxsus ishchilar sizlarga yordamchi bo'ladi qo'lidan kelgancha yordam berishga harakat qiladi qayerdan qayerga borib biletni elektronniy biletni oddiy biletga almashtirishni sizlarga ma'lumotini berib o'tadi bemalol aeroportda qo'rqmasdan elektronniy biletilarni oddiy biletga almashtirib joylardi undan keyin nechida uch e, hamma yo'g'ini bemalol so'rab e, ma'lumot olsanglar bo'ladi do'stlar buni hech qanday qo'rqinchli joyi yo'q albatta hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlar juda yam rivojlanib bormoqda bemalol onlayn ya'ni internet orqali bilet sotib olib istagan davlatingizga ketishingiz mumkin bo'ladi oldingidek aviakassaga bor arzonini surishtir qimmatga olib qo'yibman arzonga olib qo'yibman meni aldabdi bu soxta ekan yoki bu qalbaki ekan degan muammolarga mol duch kelmaysizlar albatta qulay uyilardan chiqmasdan turib bemalol e, internet orqali biletilarni sotib olib ketishinglar uchishinglar mumkin bo'ladi xohlasanglar bir taraflama xohlasanglar ketish kelishni xohlasanglar oilaviy bi, xohlasanglar bitta o'zinglarga bilet sotib olishinglar mumkin bo'ladi do'stlar qirg'izistondan ham biletlar bor albatta qirg'izistonga o't mashaqqatlari ko'p bo'ladi do'stlar undan ko'ra o'zbekistondan bemalol pрaмой behadi behabotir uchishlarni arga tavsiya qilaman albatta qirg'izistonda qarindoshinglar bo'ladigan bo'lsa qirg'izistonga o'tib bilet sotib olib ketsanglar ham bo'ladi do'stlar lekin o'zimizni ona yurtimizdan ketishiglarni sizlarga tavsiya qilaman do'stlar albatta ushbu videoyim sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa bitta like bosishni va kommentariya qismida qaysi oyga qaysi kunga bilet narxlarini ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa kommentariya qismini ochib qo'yganman sizlar uchun bemalol yozib qoldirishinglar mumkin bo'ladi sizlarga albatta qo'limdan kelgancha ma'lumotlarni berib bir o'tishga harakat qilaman sizlar bilan tillo brat kanali bo'ldi albatta kanalni qo'llab quvvatlash uchun like bosishni kommentariya qismida o'z fikringizni yozib qoldirishni va do'stlaringizga ham ulashishni unutmang do'stlar, dostlar. albatta qancha ko'p meni videoyim proсмотr ko'payadigan bo'lsa menga albatta ashuncha motivatsiya bo'ladi va yangi videolar chiqishiga sabab bo'ladi tez tez videolar qo'yishim uchun quvvatlaysiz degan umiddaman do'stlar keyingi videoda uchrashguncha xayr